Jinoyatdan olingan daromadlarni legallashtirish. So'nggi yillarda iqtisodiyotning globallashuvi O'zbekistonning boshqa davlatlar bilan nafaqat siyosiy, balki iqtisodiy hamkorlikning rivojlanishi, mamlakatimizning tadbirkorlik subyektlari hamda fuqarolarning chet davlatlarda mol-mulklarga ega bo'lishlariga imkon yaratmoqda. Iqtisodiy rivojlanishi bilan bir vaqtda jamiyatdagi tovar-pul munosabatlari, moliya sohasiga tahdid solayotgan davrimizning muammolaridan biri bu jahon moliya tizimining kriminallashuv jarayoni bo'lib, bu o'z navbatida iqtisodiy xavfsizlikka ham salbiy ta'sir ko'rsatmay qolmaydi. Bu holatlar kapitalning mamlakat hududidan noqonuniy chiqib ketishi, uyushgan jinoyatchilik, ekstremizm, terrorizm, korrupsiya, iqtisodiy jinoyatlar, giyohvandlik moddalari va odam savdosi hamda boshqa jinoyatlarning moliyalashtirish kabi o'ta xavfli unsurlarni o'z ichiga olishi ham mumkin. Korrupsiya holatlariga duch kelsangiz 1707 90 kodi bilan 998 67 20, 70 kodi bilan 214 19 17, compliance_uzbekstil.uz, umk _antikorrupsiya. O'zmedkombinat aksiyadorlik jamiyati ishonchi liniyasi aloqa kanallari orqali compliance xizmatiga xabar bering.